Akalar, tekin birinchisi, akalar. Xo'p, ikkinchisi 5 kilodan 10 kilogacha bo'lgan miqqi sizlarga bekorga bonusga beraman. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, bizni kuzatuvchilarimiz, Ro'zai Ramazon hammaniga muborak bo'lsin, akalar. Juda ko'pchilik bonuslar qilishdi, Ro'zai Ramazonga manaqa boshqa narsalar ham qilish, taxtalar narxini arzonlashib qo'yishdi, shunaqa narsalar bo'lib ko'ribdi. Siz nimaga qilmaysiz deb juda ko'pchilik savol berdi, akalar. Bugundan bizda mana o'z доставка lar tekinda, yana mayli sizlarga yana mana shu Ro'zai Ramazon ichigacha cho'zamiz. O'zi mana shu oy to'xtataman degandim. Ro'zai Ramazon ichiga доставка lar tekin birinchisi, akalar. Xo'p, ikkinchisi 5 kilodan 10 kilogacha bo'lgan miqqi sizlarga bekorga bonusga beraman. Buni telefonda gaplashib, xudo xohlasa, ana qo'layveramiz, xudo xohlasa u bonus sizlarga. Lekin 5 million, 6 million tovarga to'g'risi доставка ham и bonus ham qilib bera olmaymiz, to'g'ri tushunasizlar, chunki Andijondan juda ko'pchilik bizga telefon qilib shu bonuslarimizdan hozir mana доставка dan foydalanishdi. Misol, mana shahar ichiga bo'lsa бесплатный 5-6 million tovar olsani бесплатный chiqazib beraveramiz. O'zi тем более gazda ham yo'q ekan mana ro'za Ramazon ishlarida. Xo'p, okalar, gapni qisqa qilaman. Manzilimiz o'sha Namangan shahar, Shamshiboy bozori, 3-yo'l, 585, 587, 586, 571 joy bizniki. Ismim Davron, ko'pchilik o'zi ko'rgan, taniydi. Tovarlarimiz yetarli, bemalol. O'zi sizlar ko'rsatgan tovarlarim biz o'ndan bir qismi, okalar. Склад da juda katta объем da yog'ochlarimiz bor, bu yerga tushgan sharoiti yo'q. Xudo xohlasa, telefon qilsani, bu yerda ko'rmagan размер laringlar bo'lsa, okalar, bemalol telefon qilsani, pastdagi raqamlarga sexda bor sizlar so'ragan размер. Xotirjam bo'linglar, qo'ldan kelgancha topib beramiz, okalar. Xo'p, rossiyalik okalarimizga ham bu bonus amal qiladi albatta. Telefon qilib bemalol заказ qilaverasizlar. Sizlarga agar yo'q, miqimiz bor desani, рабочий larni доставка qildirib beraman, ya'ni borishadi o'zlari ham, доставка ham tushirib berishadi, okalar. Sizlarga bundan manimcha boshqa variant topolmadim man. Ya'ni uyda hech kim bo'lmasa, bitta рабочий qo'shib beraman, boradi o'zi, yuklab beradi, o'zi tushirib beradi. Sizlarga hech qanaqa pul to'lov olinmadi, faqat o'sha taxtamiz narxi, o'sha pulini bersani bo'ldi, okalar. Xo'p, стропила miz 60 ming so'mdan sotilgan стропила larimizni biz sizlarga 58 ming so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 4 metrli, sifatlari xudo xohlasa нереальный. Mana ko'rishingiz mumkin sifatni. 11 ga 3,5 deydi. Mana holatlari ideal holatda. Narxi 58 ming so'mdan qilib beramiz. Bu yerda лапша miz 23,5 ming so'mdan 8 ga 2 deydi. Qalinligi 25 ming so'm sotganmiz. Okey, 25 ming sotishibdi. 23 mingdan qilib beramiz. 75 ga qalinligi 1,7 1,8 atrofida ko'rsatdi. O'sha 1,7 deyveradi, chunki 1,7 kelgan. Uzunligi 4 metrlik holatda bo'ladi. Sifati xuddi shunaqa. Лапша tumkantaga ishlatsani bo'ladi. Narxi 23 ming so'm qilib beraman. Xo'p, yana yangiliklarimizdan листва li yangi пачка larni qo'shib qo'ydik. 15 ga 5 минусовой размер imiz, 14,5 ga 4,5, uzunligi 4 metrlik. Narxi 130 ming so'm, 128 ming so'mdan qilib beramiz, mayli. 130 mingcha qimmat ketib qoladi. 128 mingdan mayli sizlarga qilib beramiz. Zavodda yog'och, okalar. И bu yerda 18 ga 5 bor to'sinim, ya'ni 18 ga to'liq 5 размер so'ragan okalarimizga mana bitini ocholmayman, pistollab qo'yganmiz. 18 ga 5, uzunligi 4 metrli toza листва, mana ko'rishingiz mumkin. Narxi, okalar, birinchi sortini 165 ming so'm qilib beramiz. Ikkinchi sorti bor, 153 ming so'm chiqadi, okalar. Bu 165 ming so'mligi birinchi sorti. И 9 ga 3,5 стропила miz. Uzunligi 4 metrli, narxi, okalar, sizlar uchun 43 ming so'mdan qilib beraman. Uzunligi 4 metrli bo'ladi. Bu yerda стропила m ham aksiya narxiga tushgan. Mana shu yerda turgan hamma narsam aksiya narxi tushgan. Mana shu yerga kelib turib shuni ko'rsani, mana shu yerda taxtalar ham aksiya narxidagilar shu yerga taxlayman, короче. Xo'p. Ko'rishingiz mumkin. 14 lik стропила miz. Eng arzon ko'rgan joyingiz ham 72 ming so'm, okey. Men sizga ham доставка si, ham 5 kilo miqini qo'shib turib 70 ming so'mdan qilib beraman. Qandoq ketadi, okey? Uzunligi 4 metrlik holatda bo'ladi. Sifatlari xudo xohlasa zo'r. Yani bitta торцовка bo'lmagan, lekin ishi oppoq ko'rib turishingiz mumkin. Lekin sifatlari xudo xohlasa ideal holatda. 3 metrli половой yog'ochimiz 24 ming so'm o'sha narxda turibdi. Плюс 5 kilo mixi bilan. Xo'p, okeylar, yana 14 lik стропила miz 73 ming so'mdan qilib beramiz. Birinchi sort hozir yangi tushgan tovarlarimizdan bittasi. Uzunligi 4 metrli, sifatlari xudo xohlasa идеальный holatda bo'ladi. 9li стропила miz bir pachka qoldi. Magazinchi akalarimiz zavodnikini so'rashgandi. Buni ham o'sha 43 mingdan qilib qo'ydim. Mana zavodniki bir pachka qoldi. Bu yerda ko'p bo'lgan, bilasizlar. Xo'p. И рейка miz ham. Рейка miz okalar 7000 so'mdan xudo xohlasa kam sotmaymiz bu рейка ni. Narxini 6300 so'mdan qilib beraman. Размер i 4,5 ga 4lik, 37 lik bo'ladi. Qalinligi 37, ini 4,5 atrofida chiqadi. Uzunligi 4 metrlik qalin рейка. Mana shu qoldi, 6200 so'mdan beraveramiz buni ham, pul bo'shadi. Xo'p, bu yerda 14lik стропила 72 ming so'm, 73 ming so'm. Birinchi sort, o'sha yaqinda tushgani bu ham. Рейка miz 5800 so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 4 metrlik, 4,5 ga 3,5, uzunligi 4 metrlik. Xo'p, bu yerda mana стропила miz bu 58 ming so'm, uzunligi 4 metrlik, o'sha 11 ga 3,5. Holatlari zo'r. Birinchi sort bu ham. Mana ko'rishingiz mumkin. Sifatlari xudo xohlasa ideal holatda bo'ladi. Uzunligi 4 metrlik. 12 lik стропила so'ragan akalarimizga 12 lik стропила mizni 61 ming so'mdan qilib beramiz. 12 ga 3,5, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Sifatlari xudo xohlasa zo'r. Размер i 12 to'liq, qalinligi 32 33 chiqadi. Yangi рейка larimizdan bular tushgan. Narxi 6200 so'mdan qilib beramiz. Ichlarigacha garantiya beriladi buni. Hech qanaqa обзор дефект i yo'q. Xudo xohlasa zo'r. Mana shunaqa xohlasani mana shunaqa donali qilib yuklatib beramiz. Xohlasani pachkasini buzib yuklatib beramiz, farqi yo'q. Narxi 6200 so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 4 metrlik holatda bo'ladi. И шпунт larimiz 11 ga 2 lik 42 ming so'mdan qilib beraman akalar. 11 ga 2, uzunligi 4 metrlik birinchi sort. Buni ham xudo xohlasa holatlari zo'r. Hammasi pol yopadi. Narxi 42 ming so'm. Bunisi ikkinchi sortimiz 31 mingdan qilib beramiz. Половой yog'ochimiz bu. 31 mingdan, 9 ga 2 lik, uzunligi 4 metrlik bo'ladi. Shoshilib qolinglar. Bu tovarlarimiz tugagandan keyin yangi tovarlarga unaqa narx chiqarib bera olmaymiz. Xo'p, bu narx, bu рейка miz 5 ga 3,5, uzunligi 4 metrlik holatda bo'ladi. Bu nimaga ishlatadi deb desani, bu qo'llikka ishladi. Xohlasani шифер рейка qo'ysan bo'ladi. Narx 7,5 ming so'mdan. Katta рейка. Manaqasi 6 ga 3,5 почти. 14 ga 3,5 ham xuddi mana shu qoldi. 120 mingdan berib yuboraman to'liq размер da, 14 ga 3,5, uzunligi 6 metrlik to'liq размер da bo'ladi. Xo'p, yangi tushgan стропила mizdan 14 ga 32, mana ro'za, Ramazon kunlarini tavba qiling, tavba. Xo'p, 14 ga 3,5 стропила miz yangi tushgani 118 mingdan qilib beraman. Uzunligi 4 metrlik, 6 metrlik holatda, sifatlarini ko'rib turibsizlar. 118 ming so'mdan, 5 kilometr доставка si ichida bo'lgan. Hammasi, короче, mana shu aytganlar. Bu yerda лапша miz 23 ming лапша mizdan ekan bu ham. Mana ko'rishingiz mumkin. 4 pachka bor bundan ham. Qo'lli рейка miz 12 ming so'm. Baquvvati 7 ga 4, 5 ga 4, mana to'liq 5 ga 4imizni 10,5 mingdan qilib beramiz metrini. И birinchi sort российский шпунт imiz bo'ladi bu. Ko'rib turibsizlar, narxi 46 ming so'mdan qilib bera olamiz. 11 ga 2 lik, uzunligi 4 metrlik. Shunaqa печать o'zida bo'ladi. Birinchi sort, ichlari garantiya, holatlari xudo xohlasa идеальный holatda bo'ladi akalar. Bu baland pachka шпунт imizni ko'rib turibsizlar, narxini 33 ming so'mdan, 9 ga 2 lik, uzunligi 4 metrlik holatda bo'ladi. И 13 ga 4 lik стропила ham juda ko'pchilik so'rabdi bizdan. 13 ga 4 lik стропила miz ham bor. Narxi 123 ming so'mdan qilib beramiz. Uzunligi 6 metrlik, 13 ga to'liq 4 lik размер imiz bor. Xo'p, bu yerda 11 ga 3,5 to'liq размер i toza сосна si и сухой размер da bo'ladi. Narxi 90 ming so'm olib keladi. Uzunligi 6 metrlik holatda bo'ladi. Xo'p. 13 ga 4, uzunligi 4 metrli to'liq размер da, mana ko'rishingiz mumkin, toza сосна, birinchi sort, 4 плюсовой размер da, narxi 128 ming so'm. Uzunligi 6 metrli, sifati o'ta chiroyli o'qilar, mana ko'rishingiz mumkin. Holatlari ham o'ta ideal holatda bo'ladi. И сухой стропила so'ragan ukalarimizga 4 metrli сухой стропила larimiz ham bor. 11 ga 38, uzunligi 4 metrli, narxi sifatlari zo'r, mana birinchi sort, mana ko'rishingiz mumkin. 2000 so'mdan qilib beramiz. Bu to'liq размер imizda bo'ladi. Sifatlari xudo xohlasa zo'r. Buni arzonroq varianti 58 ming. Bo'shda ko'rsatgan variantlari o'sha bozorda sotilayotgan narxlar ukalar. Mana ular endi birinchi sort, размер i katta, sifati boshqacha bo'ladi. И ham сухой ligini hisobga ozgina qimmatroq chiqadi. Men ham so'kmani o'zimiz ham qimmatroq olganmiz. 62 ming so'mdan ma'qul kelsa birinchi sort taxta. Endi qoqadigan odam qoqadi, to'g'risi gap. Xo'p, bu. Shpuntimiz 11 ga 27, uzunligi 4 metrli, sifatlari, xudo xohlasa, mana ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa, sifatlari zo'r. Narxi 62 ming so'm narx beramiz. Holatlar ideal holat. Bu yerda mana лапша miz, 23 minglik лапша larimiz. Hop, bu yerda 9 ga 2lik, uzunligi 4 metrli лапша larimiz bo'ladi. Buni narxi 28 ming so'm narx beramiz. Hop, tovarlarimiz juda ko'p, orqada ham tovarlar bor. И 13 ga 4 стропила, 4 metrli стропила larni so'raganlar ham bor ekan, ular ham ko'rsatamiz hozir. Bu 14 ga 4 bo'ladi. Uzunligi 4 metrli, to'liq размер da, qalinligi 37-38 atrofida chiqadi. Uzunligi 4 metrli, narxini, okalar. Xo'p, buni narxini 82 ming so'm narx bera olaman. Oxiri qo'lga tegadigani, uzunligi 4 metrli, mana качество si, taxtani ko'rib turibsizlar, mana пачка si. Shu ikkita пачка, baland пачка xuddi shuni taxtasi bo'ladi. И juda katta объем da рейка m bor. Narxi juda qulay, okalar. Magazinchilar to'shib tashishdi, maza qilib foydalanishdi. И sizlar ham foydalanib olinglar. To manaqasi 44,5 plyus, qalinligi 31-32 atrofida ko'rsatadi. Narxi, okalar, 5700 so'mdan, nima deydi? Uzunligi 4 metrli faqat. 5700 so'mdan. Bu 4 ga 3 рейка miz 5000 so'mdan qilib qo'yganmiz. Bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, 3 metrli лапша larimiz, uni ko'rsatdi, bo'yicha ko'rsatilgan hamma narsasini. Men aytib o'tib ketaveray narxini. Bu лапша miz 10 17 ming и 20 ming so'm qilib beramiz. 9li и 7li. Bo'yi ko'rsatganman bularni hammasini. Xo'p, menimcha, hamma tovarlarimiz qolmadi. Склад da videoni boshida ko'rdinglar, qalinligi 20 to'rtli половой taxtamiz bor. Ya'ni qalinligi 22 kelgan 24 сухой половой yog'ochimiz, 11, 9, 14 har xil размер i bor. Uni pastdagi raqamlarga telefon qilsanglar, xudo xohlasa, batafsil narxlarni tushuntirib o'tamiz sizlarga. И xudo xohlasa, любой joydan arzon bo'ladi. Ularga ham доставка, miq ham bepul keladi. Xudo xohlasa, yana yangiliklar kelsa, yana yangilik qilishni boshlaymiz. Maza qilib foydalanib olinglar. Mana faqat o'sha Ramazoncha sizlarga shunaqa bonuslarni qilib bera olamiz, okalar. Okalar, kanal kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Ro'za Ramazon hammaga muborak bo'lsin.